Assalomu alaykum, maxsus mebel obunachilari. Sizlarga bugun ko'rsatmoqchi bo'lgan oshxona uгологimiz high-tech bo'ladi. Размер lari 1.60 ga 2.5 bo'ladi. Har ikkala menusida sondolari bor. Ko'rishingiz mumkin. Ichlari полный laminat bo'ladi. Сиденья sini qalinligi 8 lik bo'ladi. 19 plomb поролон ishlatilgan bo'ladi. Stollarning размер iga keladigan bo'lsak, stollarning размер i 1.60 ga 75 bo'ladi. To'rttadan 40 ga 40 taburetkasi bor. Kimga shunaqa oshxona уголок lar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga aloqaga chiqinglar, ishinglarni tez va sifatli bitirib beramiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish bor. Kimga shunaqa oshxona уголок lar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga aloqaga chiqinglar, ishinglarni tez va sifatli bitirib beramiz. Bizda har xil расцветка larimiz bor.